İmam-ı Azam'nin atası ve arıqtan akkan alma. İmam-ı Azam Hazretlerinin ataları, Sabit Hazretleri, yigitlik çağları da, yaşlıkning bahar mavsumida ekanlarida bir oqar suv bo'yida tahorat qilar edilar. Tahorat olib, duolarni o'qib, artinib, suv oqishini zavqlanib tomosha qilar ekanlar, suvning ustida qirmizi, xoldor, chiroyli olma oqib kelayotganini ko'rib qoldilar. Chiroyli qirmizi olmaning goh suvga botib, goh yuzaga chiqib, to'lqinlanib oqayotgan suvda qalqib kelishi İmam-ı Azam'ın atasını cüde zavqlandırdı. O almanı tutup alıp bir tişledi. Bir tişlegen alma mazasını bilip o kuşuge geldi ve ''Men nima qilib qo'ydim. Bu almanın elbette egesi var. O'zimniki bo'lmagan bir narsani qanday qilib egasining iznisiz tişledim.'' dedi. O'z g'aflatlardan shul on uyg'ondilar da Su oqib kelayotgan tomonga yurdilar. Biroz yurgandan so'ng suvga egilib tushgan, shoxlarda juda ko'p olma bo'lgan daraxtni ko'rdilar. Qo'llardagi tishlagan olmaga qarasalar, daraxtdagi olmalarga o'xshaydi. Men tishlagan olma shu bog'niki ekan, deb bog' sohibini chaqirdilar va halollik tilab bunday dedilar. Bu olma Sizning daraxtingizdan tushganga o'xshaydi. Ariq bo'yida tahorat qilib o'tirgan edim-u, olma oqib kelayotgan ekan. Meni g'aflat bosib, olmani tutib olib bir tishladim. Shundan keyin g'aflatdan uyg'ondim-da, bu olmaning egasi bo'lsa kerak, undan halollik tilay yoki uning haqini beray deb sizni istab keldim. Sizdan rozilik so'rayman. Olmaning haqini beraman. Yoxud bu g'aflatim sababli sizdan ruxsat olmay, fikringizni bilmay qilgan xatoimni kechirishingizni so'rayman va olmani halol etishingizni istayman. Hech halol etmayman. Nega mendan so'ramay, ruxsat olmay olmamni tishlading? Dedi bog' sohibi. Omonlik bering, iltijo qilaman, yolvoraman. Olmangizni pulini beraman, bo'lmasa bir ishingizni qilib beraman deb yolvardi İmam-ı Azam'ın atası. 3 yıl menga xizmat qilasan. Shundan keyin o'ylab ko'ramiz, deb javob berdi bog' egasi. Bu olmani halol etishning birdan bir chorasi shu. Hazrat Sobit xo'p deydi. Bir onlik g'aflati, olmani beruxsat tishlagani birgina so'zi uchun 3 yil xizmat qiladi. Ammo boshqa iloji yo'q. Bir tishlagan olmaning suvini yutingan edi. Buni halol etish kerak. Ul odam bog' sohibi ancha badavlat odam edi. İmam Azamning otasi shartta rozi bo'ldi. 3 yil xizmat qiladi, so'ng o'ylab ko'radi. Hazrat Sobit bu bog'chada ishladi. Oxirgi kunlari yaqinda 3 yil to'lgach halollanib uyimga boraman deb o'ylay boshladi. 3 yil to'lgan kun u bog' sohibi huzuriga borib, Bugun 3 yil to'ldi, haqqingizni halol eting, men ketay, dedi. Haqqimni bir shart bilan halol etaman. 3 yil o'tgach, o'ylab ko'ramiz, degan edim. O'ylab ko'rdim. Yana bir kichik shartim bor. Uni ham bajarsang, haqqimni halol etaman. Mening bir qizim bor. Ko'zlari ko'rmaydi, quloqlari eshitmaydi, qo'llari ishlamaydi, oyog'i yo'q, yurmaydi. Agar unga uylansang, halol etaman. Bo'lmasa yo'q, deb javob berdi bog' sohibi. İmam Azamning otasi Hazrat Sobit xo'p dedi. To'y tayyorgarliklari ko'rildi, ziyofatlar berildi, nikoh o'qitilib kuyov go'shangaga kirdi. Qarasa, soppa-sog' bir kelin o'tiribdi. Yo'q, bo'lmaydi. Bu yerda bir yanglishlik bor, dedi u o'ziga. Balki biror xila bordir. Shu fikrlar bilan qaynota huzuriga bordi va Otajon, siz menga ko'r, tili yo'q, qo'li ishlamaydigan, oyog'i yo'q, yurmaydigan bir qizim bor degandingiz. Holbuki soppa-sog' bu dunyo go'zali bir kelinni ko'rdim, dedi. Shunday o'g'lim, javob berdi qaynota. Meni so'zlarimga yaxshilab quloq sol. Meni qizim haromga qaramaydi, shuning uchun ko'r.
harom so'zlarni eshitmaydi, shuning uchun kar. Qo'lini harom narsaga cho'zmaydi, shuning uchun qo'li ishlamaydi. Harom joylarga bormaydi, shuning uchun oyog'i yo'q. Harom so'z so'zlamaydi, shuning uchun tili yo'q. Bularni barini majoziy ma'noda so'zladim. Qizimga senga o'xshash bir iymon ahlini istar edimki, uning qalbida Allohdan qo'rqinch bo'lsin, o'zini haromlardan saqlasin, Allohning man etgan narsalardan tiysin. Qizimga va undan bo'lg'usi nabiralarimga harom yedirmasin. Haq huquqini bilgan, iymoni komil senday kuyov istar edim. Allohim seni menga ko'rsatdi. Sen bir chilam olma suvining halolligini tilaganingda seni qalbi pok, vijdonli odam ekanligingni tushungan edim. Faqat seni imtihon etishim kerak edi. 3 yildek uzoq muddat seni sinadim. Sening xatti-harakatingni kuzatdim. Men istagan, orzu etgan sifatlar senda mavjud. Shuning uchun jigar poram farzandim, qizimni senga uzatdim. Xayr. Bir-biringiz bilan birga qo'sha qaring.